Hayya alal falah. Salih solihlardan biri shuni bir hikmatli so'z keladi. Ayshma ayshta fa innaka mayitun. Xohlaganda qayasha, baribir o'lasan. Xohlagan bandayni, xohlagan kishini yaxshi ko'r, albatta uni ajr olasan. Bilginki, mo'min kishining sharafi tunlari qiyomillay namozda turishidadir va azizligi odamlardan behojatligida. Adab kitoblarida shuni bir chiroyli rivoyat keladi. Ummu Ja'far degan bir boy ayol bo'ladi, ko'p faqirlarga xayr-ihson yaxshilik qiladigan bo'ladi. Odamlar kelib, hojatlarini aytadi, qo'lidan kelgancha yordam beradi, olib qaytishadi. Ikkita miskin kambag'al keladi. Keladi-da biri aytadi, Allohdan Ummu Ja'farni fazlidan so'rayman. Ikkinchisi, Allohning fazlidan so'rayman. Bittasi fazlini faqat Allohning fazlidan umid qilyapti, ikkinchisi Ummu Jamilni saxiyligidan umid qilyapti. Allohdan ham so'rayman, Ummu Jamilni fazlidan ham so'rayman. Ummu Jamilga har gap yoqib tushadi-da, ikkalasiga so'yilgan tovuqni berar ekan. Qo'liga 2 tangadan pul ham berar ekan. Ummu Ja'farni fazlidan so'rayman degan odamni qo'liga berayotgan tovuq ichiga 10 tangani tiqib qo'yar ekan. Endi bu badbaxt nariga borganda har safar 2 tangaga nariga Allohning fazlidan so'rayman degan odamni 2 tangasini olib tovuqni berib ketaverar ekan. Tovuqni sotyapti 2 tangasini olib ketib 4 tanga bilan ketyapti. Bu ham ichida 10 tangasi bilan 2ta tovuqiga bo'lyapti. Birodarlar, Ummu Ja'farni fazlidan so'ralmaydi. Allohning fazlidan so'ra. Xususan risqni gapirayapmiz ekan, bitta misoldan tugatamiz suhbatni. Mana bizni ko'chaga 31 degan marshrut yuradi birodarlar. Mana jiddarlik ishi bilan Alimtevaga boradi. 20 minut, 25 minut intervali bilan keladi. Qassoblar Aslonpiyada turishadi. Qachon qorasa qassoblar 31 kelayotganini ko'rishaveradi. Hali 31 ni kutib Alimtevaga boraman deyotgan odam o'tiradi, hech 31 kelmaydi. O'zi 20 minutda keladi. Kutgani uchun kutayotgan odamga uzoq o'xshab ko'rinyapti. Kutmayotgan xossoblarga har 5 minutda 31 kelayotganga o'xshayapti. Kutganga ham, kutmaganga ham o'zi 20 minutda keladi. Kutgani uchun qiylanib ketyapti, kutmagani uchun mazza qilyapti. Birodarlar, bu rizqni Alloh yozib qo'ygan. Onasimizning qonida 121 kunga to'lgan kunimiz rizqimizni, ajalimizni, amalimizni borar joyimizni yozib qo'ygan. Tomdan tashlab olsagan gap shu. Qachon bo'lib ketarkinman deb siqilyapmizmi? Uzoq qo'xshaveradi, siqilaveramiz. Endi tashlab qo'yinda. Ha, keptimi 31 deb qo'yasiz. Ming afsus bo'lsinki, bizning qalbimiz Allohning muhabbatini qo'yib, ana shu 31 ni kutish bilan ovora qo'ygan. Qachon qilarkinman, qachon putkiz olarkinman, qachon yetarkinman? Oddiy, sodda